Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun biz sizlar bilan cholg'u ijrochiligi bo'yicha navbatdagi amaliy mashg'ulotimizni boshlaymiz. Bugungi amaliy mashg'ulotimizning mavzusi o'zbek xalq kuylarini ijro qilishda doira jo'rligida ansamblga erishish degan mavzuni birgalikda ko'rib chiqamiz. Ansambl so'ziga to'xtaladigan bo'lsak, ansambl so'zi fransuzchadan olingan bo'lib, ansambli jamoa bo'lib kuylash, birgalikda kuylash degan ma'nolarni bildiradi. Hurmatli talabalar, bugungi darsimiz amaliy dars bo'lganligi uchun biz sizlarga ustozimiz Tuyunov Muzrob Domla bilan birgalikda o'zbek xalq kuylaridan Xurram asarini doira jo'rligida ijro qilib ko'rsatib beramiz. Marhamat.
Hurmatli talabalar, bu asarımız Arı Boboxonov qalamiga mansub Xurram asari edi. Bu asarni sizlarga ustozimiz Muzrof Tuyunov domla bilan birgalikda ijro qilib berdik. Xo'p, hurmatli talabalar, ansambl so'zi fransuzchadan olingan bo'lib, boya aytib o'tdik. Ansambli birgalikda ijro qilish degan ma'nolarni anglatadi. Bundan tashqari ansambllar bir necha turlarga bo'linadi. Dutorchilar ansambli, cholg'uvchilar ansambli, qo'shiqchilar ansambli, bundan tashqari aralash ansambllar va hokazo bir necha xil ansambllarga bo'linadi. Bugungi darsimizning asosiy mavzusi shulardan iborat edi, hurmatli talabalar. Shuning bilan darsimiz tamom. Rahmat, sog' salomat bo'linglar.